Assalomu alaykum qadrli do'stlar, Sport Society ixlosmandlari. Bugun guvoh bo'lib turganingizdek, biz Yangiobod sport bazasidamiz. Sababi bokschilarimiz bilan o'ziga xos intervyular tashkil qildik va buni sizlarning e'tiboringizga havola etamiz. Suhbatdoshim esa salmoq boks, havaskor boksda salmoqli natijalarini qayd etgan, boringki olimpiada chempionligidan tashqari barcha sovrinlarni qo'lga kiritib ulgurgan Mirazbek Mirzaxalilov bilan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom. Assalomu alaykum. Mirazbek, sizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Rahmat. O'ylaymanki, siz ham biz bilan muloqot qilib turganingizda xafa emassiz. Rahmat. Bizni avvalambor assalomu alaykum. Bizni o'quv bazamizga xush kelibsizlar deb bilamiz. Avvalambor. Endi bevosita savollarga o'tib ketaveramiz, tayyormisiz? Bu mashg'ulot yig'ini an'anaviy savol, bu o'quv mashg'ulot yig'ini haqida gapirib bering. Qanday o'tyapti? Qanday taassurotlar bor? Biz Yangiobodimiz o'quv bazamiz juda ham maroqli o'tyapti. Hozir barcha birinchi nomerlar shu yerda. Hozirda Bolgariyada musobaqamiz bor, Stranza. Butun dunyo bokschilari keladi, sanalashmi? An'anaviy turnir. An'anaviy turnir. Nufuzi ham yuqori. Jon chempionat bilan bir xil desam adashmayman. Albatta. Juda kuchli musobaqa bo'ladi. Shunga tayyorgarlik ko'ryapmiz hozirda. Xudo xohlasa nasib. Inshaalloh shu musobaqada yaxshi natijalarni qo'lga kiritib, olimpiada o'yinlariga o'zimizni yana ham tajribamizni oshirishga harakat qilamiz. Qachon bo'ladi bu musobaqa? Xudo xohlasa 22 fevraldan 28 fevralgacha. O'sha vazn toifangizdagi eng kuchli raqiblar ham boradimi u yerga? Albatta, barcha agar Kubadan, Kubani bilmayman, agar Kuba ham kelsa, barchasi keladi o'ylayman, Xudo xohlasa. Ha, sparring janglarda kim yaqindan yordam beryapti bu yerda hozir sizga? Sparring janglarda albatta yaqinda hozir Abdumalik Xalaqov, Rasulov Xursijon, keyin ayrim bokschilarimiz kechagina Qozog'istonga uchib ketishdi musobaqaga. Endigina yoshlardan kattalarga chiqqan bokschilarimiz, to'g'rimi? Albatta. Yoshlardan kattalarga o'tgan sportchilar hozir. Meni bir savol qiziqtiradiki, Mirazbek Mirzaxalilov o'zi asli quvalik. Lekin Farg'ona shahri boks maktabi tarbiyalanuvchisi deyiladi. Shundaymi o'zi? Yo'q, unaqa emas. Men o'zi Quvada trenovka qilaman. Hozirda ham Quvada trenovka qilaman, lekin meni murabbiyim hozirda Bog'dirak Erkayev Farg'onada bo'lganligi uchun jurnallarda ham yo'da Farg'onada ishtirok etaman, lekin o'zim Quvada. Demak, boksga ilk qadamlaringizni baribir Quvada tashlagan. Albatta, boks sir-asrorlarini Quva boks maktabida olgansiz. Albatta. Quvada shug'ullanib, Quvada katta bo'lib, birinchi o'zim akam shug'ullangan sportmen bo'lgan. Hozirda o'zini Maldushkada yoshlar terma jamoasida ukam Mirzabek Mirzaxalilov shug'ullanib keladi. Shu ukam bilan yuradi hozirda. Shu ukam bokschop kelgan 2011-yil Bog'dirga Erkayev qo'liga bergan. Shu orqali hozir O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan murabbiy Bog'dirga Erkayev. Bilamizki, Quvada Sherzod Husanov kabi bir o'z vaqtida ajoyib janglar ko'rsatgan, professional boksda hali hanuz faoliyat yurityapti. Demoqchimanki, aynan shu insonlarga havas qilib boksga qadam qo'yganmisiz yoki buning boshqa sababi bormidi? Yoki demoqchimanki, siz uchun namuna bo'lgan boshqa inson bormidi? To'g'ri, Sherzod Husanov Quvadan emas, Quvasoydan. Quvasoy alohida. To'g'risi, boksga birinchi qadamga kelganimda akam o'zi oborib qo'lda yetalab yurgan. Men akamga havas qilganman. O'sha paytda nima desam bo'ladi? Akam o'zini erishalmagan orzulariga, misol jon chempioni, Osiyo o'yinlari, olimpiadalarga borolmagan orzulariga shu narsani bizni his qilgan deb o'ylayman. Shu orqali o'zi shug'ullantirgan, o'zi mehnat qildirgan, yoshligimdan o'zi yetalab yurib qilgan, keyin og'aga o'zini nima desam bo'ladi,
ham akam yosh bo'lgan, uylangan, bola chaqali inson bo'lgan, zubur aqrabaqa borgan va umuman hali sharoiti bo'lmagan. Lekin o'sha paytda 2011-yil, 2013-yil bog'larga erkak qo'lga bergan, shu orqali yuribman, lekin kattakon Ahmad aytaman akamga. Albatta, har bir ustozning mehnati yuksak bo'ladi. Albatta. Boksim kamol topishida. Navbatdagi savol, siz o'z vazn toifangizda birinchi raqamli bo'lishdan uzoq yo'lni, qiyinchiliklarni bosib o'tdingiz. O'z vaqtida Shohobiddin Zoirov, Murodjon Ahmadaliyev, Otabek Xolmatovlar bilan shiddatli janglar bo'lgan, mag'lubiyatga uchragan holatlaringiz bo'lgan. Umuman aytingchi, shu 3tasi yuqorida sanab o'tilgan bokschilardan eng sizga noqulay qaysi biri edi? Eng birinchisi Shohobiddin Zoirov. Shohobiddin Zoirov to'g'risi bir boshdan boshlaydigan bo'lsam, eng avvalo birinchisi Murodjon Ahmadaliyev. Murodjon Ahmadaliyev Olimpiadada Olimpiadadan oldin ham konkurensiya ko'p bo'lgan Murodjon bilan 56 vazn ishlardim men. Jackson chempion bo'lganman, u Jackson yutib qo'ygan. Keyin 2014 keyin chempionat bo'ldi. Chempionatda Murodjon bilan finalda ishladik. Qo'shimcha medallar yetdi. 200 dan. Keyin shu orqali Murodjon Olimpiadadan yo'llanmani qo'lga kiritdi. Olimpiadaga borib prizor bo'lib keldi. Keyin undan keyin yana Gamburgga harakat qildi, jahon chempionatiga harakat qildi. O'shundan keyin professional o'tib ketdi. Undan keyin Shohobiddin Zoirov keldi. Shohobiddin Zoirov bilan ham anchali nima deydi, ancha janglar bo'ldi, kurashlar bo'ldi. Bu orada Abdumalik Xalaqov keldi. Yosh iste'dod. Yosh iste'dod. Undan keyin Abdulhay Shoromatov, Shoromatov keldi. Ana undan keyin hozir Xudoga shukr, hammasi bu xullas raqobat kuchli bo'ldi. Raqobat kuchli. Hamma yo'q, Allohdan deb o'ylayman, mana Xudoga shukr. Yo mehnatimgami, yo ustozlarimning mehnatigami, yo meni qo'llab-quvvatlab turgan ota-onam, opa-qaynam, shu yaqin insonlarimdanmi, shundanmi bilaman. Xullas qilgan mehnatlaringiz o'z samarasini berdi. Albatta. Navbatdagi savol, odatda janglaringizni kuzatib boradigan bo'lsak, birinchi raundda pasivroq harakat qilasiz, raundda raundga ochilib borasiz. Bu nima bilan bog'liq? Bu narsa birinchi raundda to'g'ri hamma musobaqalarimni 200 ganman. Birinchi raundda hamma musobaqalarimni 200 ganman. Hali shu narsa men ham o'zim trenerlarim, ustozlarim ko'p aytadi. Birinchi raundda hali uyg'onmaysan shekilli deyishadi. Hali bo'yiga sapenida hali misol tushib qo'ymaymanmi, hali sezmaymanmi deb o'ylayman. Keyin ikkinchi raunddan keyin tempni ko'tarib yutishga harakat qilib ishlaymiz. Bu nimadan dalolat beradi bilasizmi? Shaxsan men uchun Mirazbek Mirzahalilov professional boks uchun yaratilgan degan xulosaga kelasiz. Bu fikrga qo'shilasizmi? Albatta, inshaalloh Xudo xolasa birinchi O'zbekistonimiz uchun harakat qilishimiz kerak. Har bir sportchini o'ziga qo'ygan maqsadi bor. Misol mening ham o'zimga qo'ygan maqsadim birinchi faqat O'zbekiston uchun. O'zbekistonimiz bayrog'ini yuksaklarga ko'tarish kerak. Birinchi o'rinda Olimpiadaga o'ylagan maqsadimizga yetishgandan keyin, boshqa professional boksda ham misol O'zbekistonni bayrog'ini yuksaklarga ko'tarasiz, lekin lyubitildagi Olimpiadagacha emas deb o'ylayman. Olimpiadani ham Xudo xolasa inshaalloh chempion bo'lsak nasib, keyin professional boksda ham faoliyatimizni davom ettiramiz. Ha, demak Olimpiadadan keyin bor e'tiboringizni professional boksga qaratasiz. Albatta. Inshaalloh Xudo xolasa. Hozirdan ehtimol sizga nufuzli promotorlik kompaniyalaridan takliflar bo'layotgandir, chunki jahon chempionligini qo'lga kiritdingiz. Albatta, hozirda ham Murodjon Ahmadaliyevlarni promotorlari Amir boksi aloqaga chiqqan, lekin Olimpiadaga bunday o'ylab qarasak 4 oy yo 5 oy vaqt qoldi. Hozir bor imkoniyatimiz, bor fikr hayolimiz faqat Olimpiadada hozir. Tushunarli. Mana Shohobiddin Zoirov misol uchun professional boksda jang o'tkazdi. Mana Bahodir Jalolovni aytishimiz mumkin, ham professionalda ham havaskor boksda bir xil faoliyat yuritdi. Nimaga siz bunday yo'l tutmagansiz? Men meni o'ylashim bo'yicha endi murabbiylarim, meni o'zimning fikrim bo'yicha professional boks bilan lyubitel boks yer bilan osmoncha farqi bor deb o'ylayman. To'g'ri.
Lekin professional boksda bo'yuksiz masalan, lekin trenovkalarni qilib yursangiz bu yaxshi. Lekin bo'yga tushib netib, misol Bog'dir Jalolovlar tiyash, siyishi, og'ir ves ishtirok etsa bo'laveradi o'ylaymanda. Hali og'ir vesda hali seriyalar urilmaydi. Hali bemisol 5 tali, 4 tali, 6 tali udarlar urilmaydi. Ya'ni bittali qattiq professional boksda faqat fiziki faqat turib olib qattiq urib, ya'ni yiqitishga bo'ladi-da. Lubitel boksi unaqa emas. Demakki, yengil vazn toifasidagi bokschilar professional yo'nalishda jang qilsa, o'sha yo'nalishga moslashib qoladi va havaskor boksda qiynaladi demoqchisiz. Albatta. Tushunarli. Muxlislardan ham kelgan bir qator savollar bor. Xo'p. Janglaringiz juda tomoshabob. Qachon prof boksga o'tasiz deb bergan ekan, bunga javob qaytardingiz. Keyingi savol, profga o'tganingizdan keyin qaysi bokschi sizning vazningizda sizni izdoshingiz sifatida ko'rmoqdasiz degan savol. Sizning vazn toifangizda havaskor boksda. Havaskor boksda mendan keyin qo'rqmasdan aytaman, ukam deb aytaman. Mirzabek Mirzahalilov. Keling shu muxlislar uchun ham qiziqda, u bilan bevosita sparring janglari o'tkazasiz, to'g'rimi? Albatta. Qanchalik kuchiga baho berasiz? Sizni misol uchun raundlarni oladigan bo'lsak, necha raund ustunlik qiladi misol uchun? Yani har xil holat bo'ladi, har qanday har bitta jangda har xil holat bo'ladi. Demoqchiman, sizga jiddiy qarshilik ko'rsata oladimi? Yutgan holatlari bo'ladimi? Siz o'zingiz his qilasiz-ku yutganini. Men o'zim bilan tushganman, sapeninglar bilan tushgandim-da, to'g'rimi? Yo'q, o'zingiz bilan sparring jang. Men bilanmi? Men bilan to'g'risi ham o'zim ukam, ham jigarim, misol sparring ishlagan taqdirimizda ham men ukamni urmayman. Bizda shunaqa nima borki, ashu paytda 2008-2008-2008-2008-2008-da shug'ullanib, yengil-yengil para turganimda o'zimni akam kerak bo'lsa menga shu darajada nima qilganki, boks bichakani kiyib sal udar otib turib bergan kunlari bo'lganda, men Mirzabek bilan hozir sparring ishlab turib, Mirzabek qattiq uradigan bo'lsam, bu yosh bokschi ezilib qolishi mumkin. O'shuning uchun bu ukam bilan sparring ishlaganda обязательно nima deydi, qattiq ishlash, netib faqat o'pit berish bo'ladi xolos. Tushunarli. Olimpiadada siz uchun asosiy raqobatchi. Olimpiadada asosiy raqobat, men uchun hammasi asosiy raqobat. Demak, har bitta jangga mas'uliyat bilan yondashasiz. Bu kuchli, bu kuchsiz degan o'y xayolingizda bo'lmaydi. Yo'q, albatta, har bittasi finalni bo'yda, Olimpiadada nima deydi, riskavat qilib bo'lmaydi. Riskavat qilib bo'lmaydi, tavakkal. Olimpiada 4 yilda bir bo'ladigan musobaqa. Bu Olimpiadaga misol qanchadan-qancha sportchilar kelgan, qanchadan-qancha sportchilar shug'ullangan bu Olimpiadaga borish umidida. Biz Xudoga shukr mana shunday o'zimizga narsa Olimpiadaga tushish ishtiroki qo'lga kiritdik. Shundan umumiy foydalanishimiz kerak. Tushunarli. Yaqindagina o'sha shu Yangiobod bazasiga Turkiya terma jamoasi tashrif buyurdi. Yanglishmasam Iordaniya terma jamoasi tashrif buyurdi. Aynan ularni tarkibda sizni vazn toifangizda jiddiy bokschilar bor ekan. Turkiyalik bilan ishlamaganman, lekin Iordaniya kelganda Iordaniya bilan ishlab jamoasida bor edi. Iordaniyada finalda o'zini uyida yutdim. U ham Muhammad Alvadi, u ham ya'ni yaxshi sportchi, eng asosiysi hali nima deydi? Ko'yini ochiq, yaxshi bola Muhammad Alvadi. Demak, do'stona munosabat degan. Keling shu savolni mantiqiy davom. Umuman olganda o'sha asosiy raqobatchilaringiz bilan bevosita ijtimoiy tarmoqlarda yozishib turasizmi? Agar yozib tursangiz, kimlar bilan? Faqat asl Muhammad Alvadi bilan Facebookda premium efirda ko'p yozlashtiraman. Muhammad Alvadi bilan, lekin qolgan sportchilar bilan yozlashmayman. Men bilasim, shundaqangi muxlislar guruhlari borda, boks muxlislarining guruhlari bor. Ba'zan misol uchun o'qib qolaman, ijobiy fikrlar juda ko'p bildiriladi siz haqingizda, lekin negativ fikrlar ham yo'q emas. Ammo siz bunday negativ fikrlarga qanday qaraysiz? Bu sizga o'ziga xos motivatsiya beradimi yoki ruhan ta'sir qiladimi?
Endi o'zi e'tibor ham bermayman. Buna narsalarga bu men o'ylayman, bu tushunmaydigan odamlar yozadi deb o'ylaymanda. Agar shu yozayotgan odamlar kelib bir raund shu ringga chiqib, bir chekka yib ursa, misol biz bilamiz, o'zi tengi, o'zi tengi qatori, misol insonlar bilan sparring ishlab, bir chekkani kiyib ishlasa o'zi biladi o'ylaymanda. Men buna narsalarga umuman e'tibor ham bermayman, xayolimni ham chaqirmayman buna narsaga. Tushunarli. Odatda doim Bob Usmon Boturov bilan ko'ramiz. Sizni ko'p birga yurasizlar. Demoqchimanki, shu terma jamoadagi eng yaqin do'stingiz shu Bob Usmon Boturov mi? Hammasi yaqin yaqin insonlar. Bu Bob Usmon Boturov ham xonadoshim. Bitta xonada istiqomat. Albatta, 2018-dan beri Osiyolarga borganimizdan beri musobaqalarga borsak, birga yotib, birga turib, birga musobaqaga borib yuramiz. Tushunarli. Siz Muhammad Qodir Abdullayevni natijasini takrorlashingiz mumkin-da? Agar endi Jahon Kubogi hozir yo'q musobaqa, agar Olimpiada g'olibligini qo'lga kiritsangiz, o'sha tirik afsona Muhammad Qodir Abdullayevni natijasini takrorlaysiz. Bu sizga o'ziga xos motivatsiya beradimi yoki bosim yuklaydimi? Yo'q, albatta buni yoshligimdan sportga qadam qo'yib 2001-2012 katta sportga kelgan bo'lsam, masalan, musobaqalarga qatnashib boshlagan bo'lsam, ancha paytlardan misol Muhammad Qodir bo'lgan, undan keyin 2016 misol Hasanboy Do'smat Olimpiya chempioni Andijondan. Bizga Andijon 20 km emas-da. Endi biz qishlog'imiz bilan ancha paytda ham ani mahalla deylar ham qo'yga borsam ham endi quvada Xudoga shukr quvamdan kichkina joy hamma taniydi. Qachon bizdan ham mashinada sportsmenlar chiqar ekan, qachon bizdan ham chempionlar bo'lar ekan deyishganda, men ashu paytda ham o'zimni oldimga maqsad qo'yman, albatta Xudo xohlasa chempion bo'laman, Olimpiada chempioni bo'laman, jahon chempioni bo'laman degan maqsadlar qo'yib shug'ullanganmiz. Muhammad Qodir Abdullayev rekordini o'rnataman devam yoshligimdan shug'ullanib kelganman. Hozir ham niyatim bor. Niyatingiz bor. Niyatingizga yetishga tilakdoshmiz. Shu natijalarni qayd etdingiz ham. Jahon chempioni bo'ldingiz, Osiyo boriki barcha musobaqalarda g'olib chiqdingiz, Olimpiadadan ham tashqari. Endi siz mashhursiz. O'sha bizdan ham chiqarmikan degan odamlarda nazda siz mashhursiz. O'zi umuman mashhursiz. Mashhurlikka qanday ekan? Misol uchun vaqtingiz bo'lib qoladi-da. Mirazbekka gaplashamiz yoki Mirazbekka rasmga tushib olaylik degan holatda shunaqa shoshilinch bo'lib turgan bo'lasiz yo qandaydir vaziyatlar yuzaga kelib qoladi. Keyin orqadan gap so'z bor. Bu ham yulduz bo'lib ketdi. Bu ham ko'tarilib ketdi deydi-yu. Demoqchi men o'shanga mashhurlikka qanchalik og'ir ekan. To'g'ri, men mashhurlikda hali his qilganim yo'q. Mashhur to'g'risi hali jahon chempionatini yutganimda ham, Osiyo o'yinlarini yutganimda ham to'g'risi mana yutdim. Hali mashhurlikda his qilganim yo'q. Qachon mashg'ulot his qilaman, Olimpiada chempioni bo'lsam his qilaman. Olimpiadada inshaalloh Xudo xohlasa oltin olsam, keyin mashg'ulotda his qilib, hali o'zimni niyatimga erishganimdan keyin mashg'ulotda his qilaman Xudo xohlasa. O'sha mashhurlikni his qiling, Olimpiada chempioni bo'ling. Ilohim. Biz shunga tilakdoshmiz. Suhbat uchun tashakkur. Rahmat. Sog' bo'ling.